أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين اللهم فهمنا اللهم فقهنا في الدين وارزقنا الإخلاص والعمل يا رب العالمين. Babu el-murabahati ve-tevliye. Bizden bugün kelgen dersimiz bolsa Allama Quduri rahimahullah yazgan El-Kitab namlıq Muxtasar El-Quduri degan nam bilan mashhur bo'lgan bu kitobniki Kitabul Buyu' degan Sod Sidq kitobining murabaha va tavliya degan bobiga keldik. Biz endi bundan burun normal savdo, ya'ni al-bay'ul adi, normal savdo va shariat chekligan, harom bo'lgan, fasd bo'lgan, batil bo'lgan savdo va makruh bo'lgan savdolarni hammani o'qib bo'ldik. Endi bugun kelganimiz bo'lsa babu al-murabahati va tavliya. Savdolarning ichida yana bir xil savdolar bor. Bu üç xil bo'ladi. Biri murabaha, yana biri tavliya, yana biri al-vadi'a. Endi bu üç xil savdoniki va ikkisini bayon qildim bo'lsa, birini bayon qilmaydi. Chunki u biriniki 100 bilish ehtimolligi baktuvan. 100 bilish ehtimolligi baktuvan. Lekin murabaha ko'p 100 bo'ladi. Tavliya mu ba'zi chaqda 100 bo'ladi, lekin vadi'a bak 100 bilish ehtimolligi bo'lmaganligi uchun bu kitob nima? Muxtasar bo'lganligi uchun shuning uchun uni olmadi. Bo'lmasa bu bor. Ya'ni mabsut kitoblarda bor. Aldı bilan biz murabahaning nimaligini tushuntirib o'taylik. Murabaha degan qanday savdo desa, masalan, men bir narsani, masalan, men bu kitobni masalan 50 riyalga oldim. Men bu kitobni 50 riyalga oldim. 50 riyalga olsam, Abdullah menga bu kitobni menga olmadi desa, siz menga bu kitobni olganingizdan 10 riyal foyda beraman sizga, menga sating. Bu kitobni olgan yerdan ana pulsiga qancha pul olgan bo'lsangiz, meniki nimam yo'q. Ana qancha pul olganingizdan mening ishim yo'q. Siz menga bas rost gap qiling, 10 riyal foyda beraman. Kelgan yerda 10 riyal foyda beraman deydi. Mushu savdoning o'zida ataladi murabaha. Ya'ni bu savdo nimaga qo'yilgan? Bu musavamaga qo'yilmagan, bu degani nima? Amonat qo'yilgan, amonat ustiga. Ya'ni buningdagi rasiyalg'alik shuniki amonatiga qoladi, rasiyalg'anchilikka qoladi. Allohga topshiramiz. Qancha pul olgan bo'lsangiz, qancha pul olgan amonat deb tushunmaydi, amonat. Qancha pul olgan bo'lsangiz rost gap qiling, men sizga shuni 10 riyal foyda beray. Deydi, ana u rozi bo'lsa, men shu pul oldim deydi. Shuning bilan ham men 150 olgan bo'lsa, men 60 qo'y, 60 riyal beradi, savdo bitildi. Mushu savdo ismini nima ataladi? Murabaha deb ataladi. Ham tavliya degan cho'q desa, tavliya degan men bu kitobni 50 riyalga oldim. Abdullah va siz qancha pul olgan bo'lsangiz, men shu olgan pulingizni beray. Qancha pul olgan bo'lsangiz, olgan pulingizni beray. Men sating desam, men qo'sha, men pul lozim deb qolgan bo'lsa, nima deydi? Sataman da ziyon chiqmasa. Sataman. Bularni berdim deyman. Bu savdoni nima bo'ladi? Tavliya. Murabaha degan foyda elishish degan gap. Tavliya degan igi qilish degan gap. U joqda xuddi men buni igi qilib qo'ygan bo'laman buni. Menda hech qanday foyda olmagandan bas bu tavliya degan gap, buni ja'altuhu valiyan li hadal kitob. Bu kitobga men igi qilib qo'ygan bo'ldim. Endi vadi'a degan uchun desa, vadi'a degan gap, endi men bu kitobni 50 riyalga oldim. Menga jiddiy pul lozim bo'lib qoldi. Abdullah bab, bu kitobni bo'libdi olgan yerdan 10 riyal ziyon tortib bering, 10 riyal ziyon tortib bering. Men olay 40 riyal bering menga. Men olay desa, men buni rozi bo'lsam, so'rab pishirdim, o'shanda vadi'a deb ataladi. Chunki men unga rozi bo'ldim. Chunki menga jiddiy pul lozim bo'lib qoldi. Bunda ahvol 100 bo'ladi. Endi men ikkini bayon qildim nimishqa, bu ikkisi ko'p 100 bo'ladigan ishlar. Birini bayon qildim nimishqa, buni 100 bo'lishi intayin yo'q deylik. Xo'sh, endi masalan, ikkinchi sharoitda debdi, masalan, al-bay'u ala darbayn. Savdo setiq ikki xil bo'ladi. Biri bay' musavama, ya'ni bay' daman. Bay' musavama degan ilgari o'tib bo'ldi hammasi. Bay' daman 3 xil bo'ladi. Biri bay' murabaha, yana biri bay' muvada'a, yana biri bay' tavliya deb. Mana bu shunda endi musannif deydiki, Allama Quduri rahimahulloh o'zi tunishtirib, birinchi hozirgi so'zlagan birinchi al-mas'alatul avval, birinchi masala al-mas'alatul ula ta'riful murabahati va tavliya. Bizga murabaha bilan tavliyani tunishtirib o'tadi mana. Al-murabahatu. Murabaha degan qanday savdo desa,
نقل ما ملكه بالعقد الأول بالثمن الأول مع زiyadatin bir ribhin davatıdı. Bunun diyen gap. Yani yüzü iki boğan nesini bil akdil evvel akd bilen evvel kısodu kilişi bilen iki boğan nesini evvel kıpul bilen nakıl kılış. Yani akdi evvel bilen yani destekti bir adam binasını aldı. Mesela ben maktabını 50 riyalga diş bir adamını aldım. Bis semenil evvel diyen evvel kıpışı 50 riyalga ben yine bunu menden almak çok adamını yapırman. Nakıl yapırman, yütkep yapırman. Ne mi ölen dese ma'a şart olmayadı. Ziyadetin bir ribhin. Yani bir kısım faydını ziyade kılıştan birge. Bir kısım faydını ziyade kılıştan birge. Mesela ben kitabını 50 koyga aldım. Öyle işte aklımda 50 koyga algan. Ben bunu sizge demege 50 koyunu tüpüske 10 riyal faydını katıp 60 koyga setpedim. Bu şey. Ha, uçuk yetişkiler. Onu kendin ve tevliyetu. Çünkü demiş ki uçuk yetişkiler. Çünkü o Adem üzerindeydi tarafında şu ağaç koydu ona. Siz bana kaç pulu kelgen bolsa, kelgen dedim ben size 10 riyal payda biray. Dedim ben ya ben razı bolsam 10 riyal. Yani ben dedim 20 riyal payda biray dedim ben. Bunu kendin dedim ağan yani şu. Ama ve tevliye diyen ne madde? Ve tevliyetu naklu ma melekehu bil akdil evveli bil themenil evvel min gayri ziyadeti ribhin. Tevliye diyenimiz yani akde evvel bilenin birinci toktam tosoduk bir şey yoğun bir nesini biz birinci funun bedeliga birinci funun beraberige min gayri ziyadeti ribhin hiçbir paydını ziyade kılmasın setuvağıcığı nakıl kıpıyot kepliş. Mesela ben bu kitabını 50 riyalga aldım. Ben de Abdullah bana dedi ağan yagi bilen. Bu kitabını ağan yagi bilen dese bana pul lazım kalkan bolsa ağan yagi bersem bu şimdi dolu 50 riyalga bersem payda almay bu ismini ben tevliye. Yani iki kıpaygan oldum. Bu kitabın ikisi bunu iki kıpaydım onu. Hem de hoş bunu düşünüp olduk ha. Düşünüp olduk. Hem de ikinci mesele. El meseletu thaniye ahkamul murabahati ve tevliye. Hem de murabaha ve tevliyenin ahkamları. Onun gibi şartları var. Hoş. Hoş. Hem de murabaha ve tevliyenin hükümleri. Yani durus bulunduğun bulmaydıgan hükümleri. Ve la tesihul murabahatu em bey murabaha ne bey tevliye ta ki el ivad. Yani şu ornuğu birlediğin nase mimma lehu mislun. Onu ki uxşubanası bulmağın kadar durus bulmaydı. El-ivad. Onu bildiğin nase yani demek akde evvelde ben maktabını aldım. Bu kitabını ben algan nasem çukum misli buluş gerek. Misli. Oxşubanası buluş gerek. Ama misli bulmay bu kıymi bulup kalsa la yecuz. Ma şartını bulup kalma. Bu şart yani mesela ben kitabın özünü ya 50 riyal aldım. Bunun ilkin bana Abdullah bab 50 riyal ağam bunu uzğa yapaydı bilmem ya bunu satam siz dese satsam dururuz. Demiş çünkü misli. Çünkü ben ağan 50 riyalın üzünü bana okşaş bunu bileleydi. Bana ben meçhul 50 riyal olan ben ağa 50 riyal okşaş bu. Hem ya okşaş durursun ama okşaş. Misli diyen mesela mekilat, mevzunat diyen hemisi misli. Mesela kemçilep tartılıdığan Mada kaçı da mesela bir kaça nasıl degende bir kaça gülüç, bir kaça bir tağa buğday degende nasıl hemmisini ben bu kem mekilat buludu. Mesela 10 gram mesela 1 kilo mesela 1 kilo tümür ya 1 kilo ubu degende ya kilolap ya ki kemçilap setildiğin nasıla hemmisini ben misli katarlı kırdım. Ama kıymi katar kırdığın için koy mesela. Haruf, ganem, şahat mesela koy. Koy ne mekilmeydi o? Koy mislinin kadar kıymetli kıymi. Dünyada böyle okşudan koyuyor. Teşi okşusu içi okşumaydı o. Ya güçü okşumaydı o ya birinin güç tahtının birisi ya birisi erkek ya birisi kişi ya birisi kişi birisi bir kişiler işkim okşumaydı. Şuna ama eğer ben bak kitaptım birine bir tane koyu ağam olsa bunu kendin koydum benim bilip elge ağam olsam bana Abdullah bab ama siz bir koy kapsız ben şu koy bir koy bilaya edilse bunu olmaydı o la yecuz.
Mahu caiz olmaydı. Ama o'xshi banasi bo'lsa, ya pol, ya burchak, bug'doy, ya ikki chayoq qunoq degandek o'xshi banasi bo'lsa, shu chaqda joiz bo'ladi. Ve yecuzu en yudife ila ra'sil mali ucratel qassari ve sabbagi ve tirazi ve fetli ve ucrate hamli ta'am. Endi hoş bunu bilip boldak. Endi ra'si mal denip sermayege, yani desmayege, sermayege ucratel qassar üçtigerinin şakkını ve sabbag buyakçının şakkını ve tiraz keşti kırış, keştiçilik iş hakkını ve fetil ciplerini igiliş iş hakkını ve ucrete hamlet taam taamlarını kütüreş iş hakkını koşsa caiz buludu. Hem de ben mesela bu kitap emez ben bir ne aldım? Bir köynek aldım. Bir köynek aldım. Bu köynekte de septi reh aldım, reh. Kadımkı zamanlarda rehni tukuyduğun adam başka, onu köyüne kılıp tikidığun adam başka, yani rehni tukuyduğun adam başka. Onu köyüneden o rehni tukup boğan diken rehtiken ap çıkmaydı. Ap çıkmaydı. Rehni kasadın akat tabiiyet kılıp, urup, nerselerde urup ak rengi katırdığı adam başka, bunda ak rengi kembeydi. Onunki akat boğan diken dağlarını yokutup, onu buyap birdiği adam başka, buyakçı. Buyakçı kapırdığı gibi. Buyakçı başka. O buyaydı yanında elvan. Kara, kızıl, kök kılıp yanlarda buyap birdiği adam başka. Onun kendiden o yakın buyuğan bile istükümüydü. Onunla xatlarını, gülünü, nakışlarını çıkırdığın. Keşti deyimiz biz. Keşti kılıp güllerini çıkıp birdiği adam yanında başka. Onun kendiden mesela aşı yiyip olsa, eğer paktı olsa paktını yiyip yiyip birdiği adam başka. Onu tikip kişiden köyüne kılıp tikip birdiği Seypun, hayat, küçük başka. Asam mekan, bu zaman işte ağzıda teyyaki yemedik, aş yok. Aşında böyle akıkandı burada. Yani bir adam yaktımını aldı. Yakne 100 riyalga yak aldı. Şunu olan 10 riyalga üçtü gerçeğe kas taksir kılıp tabi akattı kimine. Onu kendin 110 riyal oldu. 10 riyalga bu yakçık verip onu karga buyudu kararangda. 120 riyal oldu. Onunki 10 riyalga, onunki bundayalarga keşti kıldı. 130 riyal oldu. Onun kendinden 130 riyal oldu. Onun kendi 20 riyalga, demek ki küçüge hayatga tikti de kanca oldu? 150 riyal oldu. 150 riyal olsa, moşunu kupap, hem de abiyadan kupap, abi könek bek azip bitip, bana moşunu, sizge ağayınızdan bir 50 riyal payda bile satsınızca, dese, bu adam 50 riyal payda sataydı, 50 riyal koşsa payda çıkamdı onunla. O çünkü 50 riyal kaydap oldu onun, 100 riyal kalgan yakka 50 riyal kaydap oldu. Şunu olan bu kanda kılış gerek. Şu kaydegen 50 riyalını ad desmayının üstüne kuş şekilek. Koşkandın kin bunun kaç bulduysa bu 200 riyal versiniz bulundu dedisi bulundu. Hem de bağladaki müşahede deydiğin dikkat kıldığı mühim bir iş var. En mühim iş var. Mad size ticaret günü vatsala. En mühim iş ne deydi? Yakulu kâme aleyye keda. Kâme aleyye bi keda. Yani bu rah bana 150 riyalga toxtadı. Yani bu rah bana 150 riyalga tudu. 150 riyalga turdu. Deydi. La vela yakulu iştereytuhu bi keda. Ben bu rahni 150 riyalga satıp aldım demeydi. Bunun için yalgancılıktan, yalgan esin sakmış için. Yani bu rah bana 150 riyalga tudu deydi. Açıkımdan hemen tübü katayıp. Lakin bunu ben 150 riyalga satıp aldım demeydi. Çünkü ama onu geriden 50 riyalga katıp 200 riyalga versiniz 50 riyal payda vergen bulursunuz deydi. Razı olsa alıdı, razı olsa almaydı. Şu anda ama ticari ulan iken bir gap ağzımız gibi. 150 riyal aldım Kudayım bursa demeyi. Bunu ben bana 150 riyalga nime tutdu desek bunu. Hem de el meseletu thalithe. Üçüncü mesele el hıyanetu fil murabaha. Hem de bu bey-i murabahada hıyanet kılış. Yani Kudayım bursa mında tuğan diyenge yalgan etip bolsa. Bunun hükmü kanda bulundu dese. فَاِنِ اطَّلَعَ الْمُشْتَرِي عَلَى خِيَانَةٍ فِي الْمُرَابَحَةِ. Hem de eğer müşteri bey-i murabahada demek ki bai'nin, satkışının
xiyanat qilganligini bilib qolsa, qanday qilib endi men Xudoyim buyursa men 100 ko'yga olganman. Men 50 ko'y paydaganda sotgan bo'lsa, ishinib olgan bo'lsa, qilg'asi bu narsani Allah unda arzonroq 80 milliard unda nima yo'q arzonroq deb turgan bo'lsa, buni puli 80 milliard narsa, buni siz pallabdi deb boshqalarni so'rashda bilgan bo'lsa, masalan, uchoqda qanday bo'ladi u ahvol desa, فهو بالخيار عند أبي حنيفة رحمه الله. İmam Azam Ebu Hanife rahimahullah'ın mezheplerinde bu adam ihtiyar bilen, müşteri bıçakta ihtiyar bilen buludur. Buna ihtiyar hukuku var. İnşa'a ehazehu bi cemi'i themen. Eğer kalırsa bu mal ne? Değişken hem mi pul alıdır? Yani bu köynekle 150 liraya alıdır. Anladın? Koy bu ne bakan olsun? Buna 100 köy kalıp 50 köy çıkımı ketken olsun, 50 köy çıkımı ketmegen olsun. Kanda burasının katli nazar 150 alamendesi 150 liraya alıdır çünkü ittifaklaşan pul aşu. Ve in şa'a raddehu. Eğer kalırsa kaytırıp durur. Yani kaytırıp durur şu hukuka hem bağ. Nima alaydıysa bunu hemini bilip alaydı. Almaydıysa kaytırıp alaydı. Lakin av kıymet yapsağın pulunu şu alamaydı. Ya ben size 100 gör vermem. Başkaydı 100 gör verdik ya onu siz beni aldapsız 100 gör verme diyeyim. Anda değiş hukuk yok. Ama kalırsa alıdı değişken pulga kalırsa yandırıp durur. Yandırıp durur şu hukuka. Bu mu çok gibi? Hoş. Emdi ve in ittala ala khiyanetin fit tevliye. Emdi ma beyin tevliyede khiyanet ki havada olakası. Yani beyin murabahat ki ahval muşu yukarıdaki. Emdi indi Ebi Hanife'de digendeki bir tefsilat var aslında. Tefsilat var. Demek şargıtlarındaki mezheplerde ondaki mezden geçmiş. Mesela 166 yukarısanlar Ebu Yusuf rahimahullah tevliyede İmam Azam bilen buludu. İmam Muhammed rahimahullah murabahat İmam Azam bilen buludu. Emdi bunu ikinci meselede aydınlaşıdı. Ve in ittala'a ala khiyanetin fit tevliye. Eğer emdi o bey tevliyede khiyanet satıcının khiyanet kıkalıkını bilip kalsa esqatahal müşteri minet themen. Yani satıcı şu malının pul üstünde mi? Şu valıdı. Şu güzü valıdı. Mesela mal kitap ne? Ben Abdullah bana ben 50 liraya aldım desem Abdullah. Ağan yanınızdan demesem ağan yanınızdan ağan pulunuz bir diyen olsa ben 50 liraya aldım desem 50 liraya verse emniyetten kim söylediğinde kim 30 liraya ağanlığın malum bulup kalsa bu çağda kandak kılıdı o desem av 5'teki de halisa 50 liraya alıdı Abdullah'ın benden halisini mi kılıdı o yandırıyordu. Ben 50 liraya yandırmadım. Hem de ikinci tevliye edişi dese asqatahal müşteri minet themen. Satıcı bana 50 liraya vermeyi 30 liraya veriyor. Eğer benim müşteride 30 liraya ağalıkın malumla kalkan olsa hemen satıcı bana 50 liraya vermeyi 30 liraya veriyordu. Eğer 50 liraya olmasa ben de 20 lirayını kaytırıp alırdım. Ve kâle Ebu Yusuf İmam Ebu Yusuf rahimahullah yahuddu fîhima. Her işkini mesela murabahada ve tevliyede her işkinisi de ne mi kılıdı o? Şurvalıdı. Yani murabahada mı 50 liraya kalkan olsa kitap ne 60 liraya birin diyen olsam şimdi bu kitap 30 liralık çıkan olsa bu 20 lirayını kaytırıp ele alıdı okşar. Tevliyede bu okşar kaytırıp ele alıdıydı nima? İmam Ebu Yusuf. İmam Muhammed la yahuttu fihima. Her işkinisi de koydu olamaydı. Yani her işkinisi de ihtiyar veren. Yani eğer kalırsa şu 50 eğer kalırsa değişken pulu alıdı. Eğer kalırsa ne kılıdı o? Yandırıyordu. Peki onu pulunu koydurup olamaydı o. Deydi. Hoş. Hem de bizge musanda bizge hem de bey murabaha tevliyanın kısı tügedi. Yeni bir mesele söyledik. Yeni bir mesele. Bosa el meseletu el bey'i ba'del qabd. Yani malını kolu ep boğandan keyin setiş. Yani qablal qabd. Malını kolu eriştin bunun setiş meselesi. Bu kanda. Dese indana kaide. İndana kaide kulliye. Yani mesela yetkilidigan yecuzu bey'u el gayril menquli qabla qabdiha ve la yecuzu bey'u el menquli qabla qabdiha. Şunu anlama. Yani yetkili bulungan özge kılgan asını kulga eriştim burun setiş caiz bulmaydı. Ama yetkelmeydigan öydek mesela yerdek neslerini aldım sattım dep boğandan keyin
Situasi bo'laveradi. Situasi shuqqa. Ammo yo'tkiladigan, mindinga qapoq bo'ladigan, o'zgartiradigan narsani chuqum setish tabiiyki oldim satdim degandan keyin meni nomimga uydirdi, lekin qo'limga olmoqchi deb qilmayman, sotolmayman. Agar meni qo'limga ilishdim burun halok bo'lib ketib qolsa, men sotqanimda men nima bilaman bu chog'da. Shuning uchun bunda yo'tkiladigan narsalarni men qo'limga olmoqchi deb qilmayman, sotolmayman. Chunki qoida yajuzu bay'u al-manquli nima ba'da al-qabd va yajuzu va la yajuzu nima qabla al-qabd va yajuzu bay'u ghayr al-manquli nima qabla al-qabd. Shunda hada bu qoida. Endi bizga xo'sh, endi biz bu qoidani bildik. Va man ishtara shay'an mimma yunqalu va yuhawwalu lam yajuz lahu bay'uhu hatta yaqbida. Va qoida ma muxtasar qudurining yana bir alaydaki bu kullu qoida. Qoida. Boshqa kitobda shu undan qoida ilib boshqa hukmlarni nima qilib shaxshalab chiqaradi. Mujtahidlarning ishi nima emas? Mujtahid olimlar hozirgi zamondagi mujtahidlar masalan doktor Salah masalan hammasi shu qoidalardan yangi zamonning hukmlarini hukm chiqaradi qoida. Sizlar mujtahid bo'lsangiz bo'ladi. Yaxshi o'qisangiz bosh oxirini to'liq o'qisangiz bo'ladi masalan. Va man ishtara shay'an shunda qoida kullilarga bek diqqat qilish kerak. Va man ishtara shay'an mimma yunqalu va yuhawwal lam yajuz lahu bay'uhu hatta yaqbida. Har qanday odam yo'tkiladigan, ya'ni yo'tkilgili bo'ladigan, o'zgartkili bo'ladigan narsaning birini sotib olsa, uningga bu narsani toki quliga olmoqcha setish nima joiz bo'lmaydi. Ammo uniki oldim satdim degandan keyin buni nomi o'tadi. Buni igdashlik o'tadi, to'g'ri. Lekin uni bilak odamga setish masalasi. Boshqalarga setish masalasida chuqum quliga elish kerak ekan, yo'tkilgili bo'ladigan narsalar. Va yajuzu bay'ul aqari qabla al-qabd inda Abi Hanifata va Abi Yusuf rahimahulloh. Endi bunda aqar, ya'ni yer, zamin, uy degandek, ya'ni yo'tkilgili bo'lmaydigan narsalar. Yo'tkilgili bo'lmaydigan narsalarni qo'lga ilishdan burun nima setish joiz bo'ladi. Abi Hanifa va Abi Yusuf rahimahullohning ko'z qarashida. Imom Muhammad rahimahullohning ko'z qarashida bu joiz bo'lmaydi. Endi bularning ko'z qarashida nima ish joiz bo'ldi? Illatga qarash kerak. Ya'ni bu uy degan narsalar buniki birdamida haloklab ketish nima? Tuvan. Birdamida halok bo'lib, yo'qolib ketish, yo'q bo'lib ketish, ilib qochib ketish degandek nisbati nima? Noydi tuvan. Tuvan bo'lganlik uchun bu bo'ldi. Ammo boshqa narsalarning-chi, uni qo'lga oldim satdim degan bilan uni shu qarshi taraf uni salomat topshirib bilishi, qo'lga olgancha demasa, uniki yo'qolib ketish yoki o'g'irlab ketish yoki halok bo'lish yoki yetib ketish yoki qochib ketish u odam bunday qochib ketish bir muncha ehtimollar bor. Unda bo'lgandan keyin uni sotib olgan, yangi sotib olgan odamga joy topshirib berish imkoniyati yo'q. Bu joyda ikki balo qoladi. Biri moldan ziyon tortadi, ikkinchisi mol yemagan moldan pul to'lab, madam qana pulda mol qiynaydi, bunda qoldigan shu. Ikki odam ziyon tortadi shu. Endi mushu illatga qarasak, ya'ni 100% uydek masalan, uy yetib ketmagandek, uyni bir kun ko'tarib olib qochamagandak, olib qochamaydigan darajada endi ishonchli bo'lib ketgan bo'lsa, bir narsa balkim joiz bo'lishi mumkin. Shunda darajada ishonchli bo'lib ketgan bo'lsa, unda ishonchi bo'lmasa, joiz bo'lmaydi. Xo'sh. Endi bizga yana bir masala so'zlayapti. Ay mas'alatu tasarrufi fil makini wal mawzun. Endi kamchilab va jinglab, gramlab, kilolab tartilgan narsalardagi tasarrufat. Va man ishtara makilan mukayalatan. Bir şeydeki qaydga diqqat qilish kerak. Har qanday odam kamchilab, bunda kamchilab degan bunda yozib qo'yib, kamchilab sotiladigan narsaning birini mukayalatan degan bi shartil kayl. Ya'ni kamchilash shart bilan. Mukayalatan degan nimaniki ziddi, ya'ni mujazafatanning oldini. Laysa mujazafatan. Bizda ikki xil so'z bor. Biri mujazafa, yana biri mukayala. Mujazafa degan gap jinglamaymiz. Mushu. Masalan 10 kilo balkim, mushunda chiqib qolsa turishini deb so'da qilamiz. Bu nima bo'ladi? Mujazafa. Endi bir bor 10 kilo. Mana tarif ko'lamini. 10 kilo deb sotadigan narsa bor. 10 kilo deb sotadigan narsani cho'qim nima qilish kerak? Tartish kerak. 10 kilo kiramni deganman bu. Ammo
Bu şey bir takımın turşumuşu. Asınız mancı fol da olsa 10 kilo kesime şunu alın. Uçadım mücazefe bulundu. Bunu turşumuşu mene. Alap elim. 10 kilo demem muşu. Asınız mancı fol. Bu mesela da olsa bu mücazefe. Ama bu 10 kilo bak 10 kilo do. Dese uçadım ben mukayele. Onu kılımı kılış gerek. Tartip ediş gerek. Tartip. Şunu ama. Arkada adam binasını mukayele diyen kemçilep yaki mevzunen muvazene diyen kemçilindiğin dersini kemçileş şartı bilen. Mevzunen muvazene diyen yani tartılıdığın kilolap tartılıdığın dersini kilolap tartı şartı bilen. Setuvağın bolsa fektalehu ev ittezenehu diyen. An onu inde şu şartıyla ilip fektalehu onu mukam bolsa kemçiligen bolsa yaki ittezenehu onu kilolap tartıkan bolsa thumme andikin ba'ahu mukayeleten ev muvazeneten. Andaki onu yine ne şartı bilen? Mukayele şartı bilen. Ya ki muvazene şartı bilen. Satkan bolsa satkan da bunda. Bana muşu ben ağana nasıl muşu? Asıl pul smaş pul demey. 10 kilo do. Muşu 10 kilo do. Kaç pul asla satkan bolsa uçakımı tartış. Mında ağadı bu bolsa lem yecuz lil müşteri minhu en yebi'ahu. Ama ikincisi tavaqıcı müşteri saniye. İkincisi tavaqıcığa minhu diyen aşı neslerden birinci satvağı adamdan satvağı ikinci satvağı eyyebi'ahu diyen aşı malını setişi yaki onu yiyişi onu hatta yu'idel keyle vel vezin onu kayta kemçilemey turup kayta kilolap tartmay turup ne onu setiş bulmaydı ne onu yiyiş bulmaydı. Şundan ama ben 3 adamın gibi var. Bir adam 10 kilo nesiden birine mukayele şartlarını aldı. Muvazene. Ma 10 kilo da tu adamdan hablaptı. Da tat 10 kilo nesini aldı. Boğandın kin aplamak gibi bir adam gel satmakçı. Satmakçı adam gel bu bana 10 kilo mu bu? 10 kilo aldım. Tatmısak buludu. Abmamış bu bir adam satsı bulmaydı. Tatmısak mımışkat tattı. Tatmısak buludu dizi bulmaydı. Qanday qilish kerak? Yeni bir kadın tatış gerek. Yeni bir kadın tatış etiş gerek. Eğer şu tatmağın ahvalasında ya ağadan bunu mıqlanmaydı o, ya satanmaydı, ya onu yiyemmaydı. Onu tasarruf ettiremaydı. Çünkü ama şunu banki xadimlerime müştehedmenden bir pulni 100 ming koyup bunu sanat ağam olsa yeni bir adamga bir acayip bir şey buldu. Aç bunu yüzünü vermekçi olsa yine başka sanat bulurdu bankada. Görüp bakana doğru kayda şöyle. Şu kadar ama yani bankaya basana sile 10 ming koy pulun ben 10 ming koy. 10 ming real pulunu sile bank xadimine amanet koydu ona. Qarab tursanglar yeni bir adam kelib 10 ming real nima oldi? Qarz oldi. Şu aşı pulni yüzünü verdi mesela. Menden o pulni sanab oldi bank xodimi. Hozirda. Yine bank xodimi ayna biramda sanab biramdi o. Sanab biramdi shu bitta biramdi o. Sanab biladi o. Mushuni o'zi nima? To'g'ri yo'l. Tushunamizmi? Chunki bank xodimi o'qigan savdo-sotiqda. Va islom qonuni mundaq foyda bizga mundaq ehtiyotni o'rgatadi. Hammani biz zakat qilmoqchi qolamiz. Bizni binasi bin qancha islom bo'yicha qilsak, islom bo'yicha qilmasak o'g'di. Ay kafirlik bizni o'rganyotadi. Banka qoidasini ko'pincha Yevropadan o'rgangan ular. Yevropalar bizdan o'rgangan, islom qonunlarini o'rgangan narsa. Xo'sh. Yana bir yangi masala bo'lsa tasarrufatul bai'i vel mushtari. Endi bu masalada nima deyotdi desa ve tasarrufu fi thamani qabla al-qabd jaizun. Endi tasarrufatul bai'i vel mushtari fi thaman. Baldiqi masalada nima deydi? Malda bo'ldi. Maldagi tasarrufat. Malni qo'lga elishdan burun tasarruf qilish bo'lmaydi dedik. Shunami? Endi mal masalasi pul, malning puli. Malning pulini setuvag'ichiga bilishdan burun men boshqa ishlatamdimi yoki ishlatamamdimi? Men bir narsani kitobdan birini 50 ko'yga oldim, maktabdan 50 ko'yga oldim, Abdullah. 50 ko'yga olib, 50 ko'yga deyishdim bo'ldi. Men mana siz maktabdan 50 ko'yga oldim dedim. Lekin bu 50 ko'yni taqbul bermedim. Bunun kendinden ciddi bir chiqimdan birisi paydo olib qoldi menga. U shu 50 riyalga başka bir narsa xeyr etdim. Onu kendi bunu başka bir elde geldi ben. Yani cevcuz hada cevcuz. Yani lekin mal tayin tap qaladım mal. Eğer bunun aksi çoğu, bunun aksi de ben bu kitapni Abdullah'a 50 koy sattım. 50 koy Abdullah'dan aldım bu kitabı mesela. Abdullah'a 50 koyunu verdim. Abdullah bana bu kitabını vermedi dedi.
Mana bu kitapni bermay, uni bilagidan setib o'tib, uni keyin boshqa bir kitapni berolmaydi. Tushunamizmi? Chuqur men olgan narsani qilib qo'yish kerak. Nima? Al-mal al-a'yanu yata'ayyan. Nima? Al-athman wal-athman nima? La yata'ayyan. Mana tushunamizmi? Bunda qoida bor, bilaman. Ve tasarrufu fi thamani qabla al-qabdi jaizun. Hamda malning pulida malni qabla al-qabd degan gap, ya'ni qabla qabdil mushtari demakchi bo'lmaydi. Qabla al-qabd ya'ni qabla qabdil mushtari. Mushtari pulni, malning pulni qo'lga olishdan burun tasarruf qilish joiz. Ya'ni kam al-bai'. Bai' tasarruf qila oladi. Ya'ni xalqaga ishlatib, boshqa pulni o'rniga bersin bo'ladi, masalan. Ve yejuzu lil mushtari an yazida lil ba'i fi thaman. Hamda mushtari sotquchiga pulni ziyoda qilib berish joiz. Men bu kitobni 50 riyalga Abdullahga sotdim. Anladın? Abdullahga 50 riyalga ittifoq qilishdim. Abdullahga ittifoq qilib bo'lgandan keyin ha bo'libdi. 60 yil bir o'ta yemaylar. Abdullah demken, shatmadi demkensiz. 60 10 yil buyat, 60 yil buyatdim deb buyatsa joiz. Ammo diqqat qilgan bir yo'q. Bu kitobning puli qancha bo'lgan bo'ladi? 60 yil bo'lgan bo'ladi. Hadi o'ylab qara, ha? 60 yil bo'lsam joiz, lekin kin haqqil ab masalasi deb qolsa, men agar bu kitobni Abdullah bana 60 yil berib o'tdi. Bu kitobni men Abdullahga berib qo'yguncha bu kitob halok bo'ldi. O'shunday ahvolda pul qaytarganda qancha pul qaytaramiz? 60. 60 qaytaramiz. Ama bir vette 10 köyüne. Lakin pul qaytarganda qancha pul qaytaraman? 60 qaytaraman. Çünkü 60 aldım. Kitapның bahası 60 ga bo'lgan bo'ldi. Endi shuni o'qishi bu nimaga Abdullah shunda qaytarildi. Yani demek biz bunu qilganda agar men tavliya qilsam, Abdullah bilan kitobni 60 ga oldimmi? Tavliya qilib qolsam, olgan diningizga bering desa, qancha pul beraman? 50 ga beramanmi, 60 gami? 60 ga beraman. Shundaqmi? Tavliya edim shunda. Çünkü buni 50 ko'ygan qilgan, 50 ko'yib bergan, 60 ga 10 ko'yni menga hadiya bergan deshki bo'lmaydi. 60. Ma'nodan bilaman. Ve yejuzu lil ba'i'i an yazida fil mabi'. Endi sotquchi mal sotilgan malni ziyoda berishi joiz. Men bu bir kitobni 50 ko'yga sotdim. Bak abdan borgan sen 2 kitob berayapsiz men 50 ko'yga deb. 2 kitob bersam joiz. Joiz, lekin 2 kitob bu kitobning puli 25 ga ham bo'ladi. 2 kitobni 50 ga berdim, ya'ni 25 dan bergan bo'laman. Tushunamizmi? Mana bu qo'sh kerak. Ve yejuzu an yahutta min as-saman. Endi o'zining pulidan arzonlatib berishmi joiz. Hemen maktabda 50 riyal deyishdik, ittifoq qildik Abdullah bilan. Bo'ldi, men sizga 40 riyal beray. Bo'ldi, men sizga 40 riyal beray deyishim joiz. Ve yeta'allaqu al-istihqaq bi jami'i zalik. Yuqorqi masalalarning hammasida istihqaq aloqador bo'lgan gap. Hammasiga haq chigildi, haq. Men depadimmi? Mana 40 riyal tushpadimmi asbosdan? Bunun puli 40 riyal. Yani bu aslında 50 riyaldı, onu tushpadim. 50 riyal yaptım. 40 riyal. Eğer 10 riyal qilib mi? Ya bu 50 riyal degansiz 10 riyal qilib bergan deb turolmaydi. 60 riyal. Haqqi qilib chigilib qoladi. Yani tavliya qilib qo'shilsa 40 riyal qolgan bo'ladi. Masalan, 50 riyallik narxini 40 riyalga bergan bo'lsa, menga bir adam mendan tavliya qilib olmoqchi bo'lsa, bununla bu asli 50 riyallik narxga bozorda olsangiz 50 riyalga olsangiz, lekin menga yaqinım ekan deb menga 10 riyal tushpadi. Şuna ben sizga 50 riyal qilib asli babuji bilmadingizlar. Buni qancha pul deyish kerak? 40 riyal deb bilish kerak. Tushundingizmi gapni? Shu. Nima demakchi? Xo'sh. Endi oxirgi masala, ta'jilul hal. Ya'ni naqd sotiladigan narsani nizi sotish. Naqd sotiladigan narsa asl savdoda asl qoida nima? Naqd bo'lish. Ya'ni pul naqd bo'lish, mal naqd bo'lish. Pul naqd bo'lish, mal naqd bo'lish. Bu asl qoida. Tushundingizmi? Endi kishilarniki turmushdagi o'xshamasligi, turmush saviyasi, boylik, namratlikning o'xshamasligi sababidan ba'zi odamlarning qo'lida nimalik hozirlik pul bo'lmasligi mumkin. Hozir shu vaqtda pul bo'lmasligi mumkin. Shu vaqtida endi men manchak vaqtdan keyin pulni bilaman deb
ehtiyojning jihtidan nesi sodi bo'lib qoladi. Yani asli qoidada naq bo'lish. Nesi sodiga jazoni shakllanmagan holatda shariat nima qilgan? Ruxsat qilgan. Masalan, agar jazoni shakllangan masalan naq pulni tegishadigan, kumushni kumushga, oltinni oltinga, budayni budayga tegishadigan shu birsini nesi bo'lib qolib qolsa, bu jazoni bo'ladi. Bu naq bo'lish kerak. Endi jinslar muxtalif bo'lgan chaqda nesi bo'lib qolsa joiz bo'ladi. Kam ziyada bo'lib qolsa joiz bo'ladi. Bundan keyin riboning bobi keladi. Ashuni tafsil tushunasizlar. Endi demak nesi soda nima halol. Ashu shariat cheklangan qator kelib qolmasigina halol. Va man ba'a bi thamanin halin. Haqanda adam bir narsani naqd bir pulga sotibdi. Pulni naqd deyishib sotibdi. Summa naqd deyishib sotib bo'lgandan keyin mana önce qildim masalan 500 market 50 riyalni chiqarib turib, men 50 riyalni yo'njig'imni chiqib turib, men 50 riyalni chiqarib turib, men shu 50 riyalga maktabni sizdan oldim deb deyishdim. Nima bilan? Abdullah bilan deyishdim. 50 riyalga oldim. Ondan keyin men ma'lum bo'lib qoldi, bir ishim chiqib qoldi. 50 riyal tig'imiz jiddiy bir lozimiyat chiqib qoldi. Abdullahga hozircha 50 riyal bek lozim emas. Ondan keyin nima dedim unga? Thumma ajjalahu ajalan ma'luman. Endi bu 50 riyal bormi? Lekin men jiddiy bir ish qolmani xajatim. Sizga bir oydan keyin Xudoyim bo'lsa bu 50 riyalni beramiz sizga. Desam, thumma ajjalahu ajalan ma'luman sara muajjala. Bu soda o'zi dastlabda naqd qilingan soda edi. Nimaga aylandi? Nisi sodaga aylandi. Ya'ni shu chaqda yana shariat huquqi bo'yicha men bir oydan keyin bilaman degan bo'lsa, bir oydan keyin buning qarz tutib kelish huquqi bor. Bir oydan keyin qarz tutib kelish huquqi bor. Bir oy to'shmoq uchun nima qilinmaydi? Qarz tutib kelinmaydi. Tushundingmi? Bir oy to'shmasa, qarz tutib kelsa, men sizga bir oydan keyin bermaydigan qan, bir oy to'shmadi desa aqdim, gap kuchga. 29 kun bo'lganda kelsa-mu, uni pul olish huquqi yo'q shariatda. Endi ayni sar muajjal bo'ldi deganda nimasi? Ya'ni chuqur bu muddatdan bo'lish kerak, muqarrar, ya'ni muayyan bo'lish kerak. Ya'ni 5ta chiqdi sonda bordi, 10 minggacha, boda o'radigan chaqqicha, hoji kelguncha, Nuruz bayramgacha deb uqmaydigan gaplarni qilsa bo'lmaydi. Chuqur muqim muayyan bir kunni to'xtatish kerak. Bu bo'ldi. Endi va kullu amal bek umumiy qoida so'zlaydi mana. Umumiy ya'ni qoida kulliya. Va kullu daynin halin idza ajjalahu sahibuhu sara muajjala. Har qandaq va kullu daynin hal. Har qandaq bir nisi soda. Halin degan gap shu naqd qilish tegishli bo'lgan. O'zi asli qoida bo'yicha nima? Asli qoida naqd qilish. Naqd pul mal naqd pul naqd bo'lish kerak. Bunda bo'lish tegishli bo'lgan soda, ammo bu nima nisi qilindi. Bo'lsa idza ajjalahu sahibuni pulni sifat qilishni naqd pul naqd mal naqd bo'lish tegishli soda nima qilinsa, uning sahibi pulni yo malni nima qilsa, keyin kechiktirsa sara muajjala bu nisi sodaga aylanadi. Yani qarallik sodaga aylanadi. Shu qaral muddat qayli to'shqanda ba'zi bunga sodaga aylanadi. Illal qarda. Faqat qarzni emas. Qarz undaq bo'lmaydi. Endi sizlarga men inchki bir masala bor. Dayn degan nima? Qarz degan nima? Dayn degan nima sizlarning tilingizda? Qarz deydi shundami? Qarz degan cha? Ha, nima farqi bor bunga? Men o'xshash bu dayn degan nima qarz desak, qarz degan nima qarz desak bu nima bo'lsa, bu ikkisi orasida ilm mantiqda chiqqan so'zlar al-xusus va al-umum va al-xusus mutlaq bor. Ya'ni kullu daynin qardun la aks. Kullu daynin qardun va laysa kullu qardin dayna. Yine bir qancha desak, kullu daynin qardun va ba'du nima? Kullu qardin daynun va ba'du dayni qardun. Tushundingizmi? Ham buni o'qigan bo'lishi mumkin, siz o'qimay deb ketdingiz. Chunki qisqartirilmaganlik uchun. Bundan kitobni o'qish mumkin. Hamda shu nima degan gap desa, dayn degan umumiy nisi muomala. Masalan, men bu kitobni Abdullahga 50 koy deyishdim. Amsa maktab 50 koy meni bundan mal. 50 koy maktab desam, Abdullahga 50 koy hozir yo'qlab qoldi. Bir oydan keyin 50 koyni bermadi dedi. Ha bo'libdi. Qo'lga qishdiq, so'da bitdi. Bir oydan keyin men nima bu Abdullahni pul tutib boraman. Pul tutib berish huquqim bir oydan keyin bor. Endi mush so'da nima bo'ldi? Sarim men bay muajjal bo'ldi. Buna
Bunun nisi deyim sen bunu. Yani nima? Nisi soda. Şunu mı? Sizde mi nisi dem da? Nesi. Ha, nesi. Ya tamam. Endi ben menenimga Abdullah kelib bana 10 riyal qarz bergan bo'lsangiz. Bana 10 riyal qarz bergan bo'lsangiz deb kelsa, ben bununla 10 riyalni bersem, hem siz 10 riyalni bir aylık verdim bakma, bir aydan keyin qaytarib berasiz. Desem, xuddi buni qalsa bu nimaga o'xshagan bo'ladi bu? Men 10 riyalni berdim, bu xarjladi. Bir aydan keyin men 10 riyalni menga gap berdi. Öyle yapalım. Bu nima bo'ldi? Qarz. Yani bu qarz to'g'ri mi? Qarz. Deyndan qarz farqi shu. Tushunamanda? Ya deynin içinde qarz mı var? Lekin qarzning içinde deyn yok. Deyn umumiy, deyn am, qarz xos. Tushunammi? Endi hozir bu 50 riyal pulni bana qarz bersiz deb keldi. Berdim bir aydan keyin bana qaytarib bermoqchi. Bu şekil abdan bir tarafni qalsangiz jazoni, riba. Nimishqa? Bir narsa 10 koy. Bir cins taş. Bu 10 koy, bunu 10 koy vermekçi, 10 koy verdim. Bir aydan keyin bana şu 10 koy, bu 10 koyni bildi. Demek bu 10 koyni satkan bo'ldim. Bir aydan keyin bana bu 10 koyni qaytarib bermekçi bo'ldi. Bana bergan bo'ldi. Bana bildigan 10 koyni va mal. Mening bergan 10 koyimcho, mening bergan 10 koy mal, bana bildigan 10 koycho malning puli. Tamam? Demek eğer iki cins taş narsa satılsa bir-biriga, nima bo'lish shart edik biz? Teng. Naq bo'lish shart edik. Naq. Nisi lab qaz jazoni, riba bo'ladi. Endi nima jazoni bo'ldimi? Hozir bu surat jazoni o'zi endi jazoni. Desa, bu bir yerde biz buni savdo deb tushunmaymiz. Biz bu yerda bu qilishgan bu qarz muomalasini deb tushunmaymiz, savdo deb tushunmaymiz. Buni oriyat deb tushunamiz. Yani ben bununla 10 riyalni oriyat berib turdim. Bu 10 riyal bunun nimasi emas? Bunun mülk emas. Yani bunun mülk vermedim bunu. Anladın? Xuddi oriyatdek. Oriyatdek bu işletmasi bu qilib şu 10 riyalning yüzünü qaytarib, bu bunun yüzünü qaytarmasa bu şunun qiymatini o'qishini men qaytarib akab beradi. Nima uchun? Endi amal yo'q. Yani bu isilarni ulash, xayr saxovat qilish, belki qarz bilishning savobi nimadan yuqori bachada? Pul sadaqat bergandan yuqori. Pul qarz bergandan savobi pulni sadaqat bergandan yuqori deydi. Luqman hakim to'xtamay nima qildi ekan? Pul qarz berdi ekan. Endi chunki pul qarz berishga oson ish emas. Men shunday ahvol bo'lgandan keyin buni biz bay deb muomala qilmay, oliya deb muomala qilgandan keyin, silatul rahim deb muomala qilgandan keyin nima? Bu chaqda joiz bo'ladi. Endi bu yerdagi musannifni demoqchi o'g'ini, hozir demoqchi o'g'in gap. Sizga bu tafsilotlarni bilan tushuntirib berdim. İllal qarz muajjal bo'lmaydi. Bir odam bana Abdullah kelib bana 50 riyal qarz berib turgan bo'lsangiz desa, men bu hafta sizga 50 riyal qarz berdim, bir oylik bakma deb qarz bergan bo'lsam, nima mushadiki mush ajal mush muddat nima yasihhu nima al-qard. Qarz bergan qarzim nima to'g'ri bo'ladi. Xuddi oyat bergandek bo'laman. Lekin muddatdan bo'lib ketdi. Yabtulul mudda. Yabtulul ajal. Muddat bakochilik qildi. Nimishqa? Chunki men buni berdim, oliya bergandan so'g'andan keyin oliya bergandan ig'dochilik kimda bo'ladi? Milkiya, huquq kimda? Menda bo'ladi. Tamam? Buni nima yo'qmi? Mulkiya huquqi? Yo'q. Mulkiya huquqi, ig'dolik huquqi bunda bo'lmasa, men o'zimning narsani qachon tutsam bo'ladi, bo'lmamdi. Qachon tutsam bo'ladi? Bir oy deyishgan bo'lsam-mu, men 1 soatdan keyin berib, "Voy, men pul lozim bo'lib qoldi, pulimni bering" desam, shariat menga hozir menga apel pulni. Tushundingmi gapni? Chunki bu mening narsam. Buni pul qarz berganligim mening narsam. Lekin saqlab bersam, muhlat bersam, ajoyib katta savob bo'ladi. Ammo muhlat bermasam gunohkor bo'lmayman. Chunki meni haqqim. Qachon og'imga asir olaman? Cho'qim yani pul tutib olsam, "Mavda bir oy to'shmaydi" deyolmaydi. Ammo nisi so'di uchun nisi so'dida uningni deyalaydi. Chunki men buni maktabni 50 koyga satdim. 50 koy nisi, lekin satdimmi, oldimmi? Maktab kimning nomiga o'tib ketdi? Abdullahning nomiga o'tib ketdi. Abdullahninki huquqida maktab. Bu kitobni nima qilish o'zining ixtiyori. Maktab Abdullahning kitobini olsa men beriblam, nima qilmayman? Ammo pulni bering deb deyolmayman. Malni va kitobni bering deb deyolmayman. Taki o pul qachon mening nomimga ketadi? Bir oydan keyin. Bir oydan keyin berib pulni tuta olaman.
Lekin ma kitapni ben yandırıp alamayman. Şunu alama bir aygacha. Bir ay bo'lganda pulni bermasa, o'shadan biz kitobni beramiz. Ya kitobni bering, ya pulni bering deylayman. Shunda bu masalani fa inna ta'jilahu la yasihhu. Chunki qarzni kechiktirish durust bo'lmaydi. Nimishqa? Chunki qarz degan nima? Ariya, bu oriyatga bilish bilasizmi? Chunki u oriyatga bergan narsani ig'dorlik huquqi kimda bo'ladi? Igisida bo'ladi, asli igisida uni qachon berib tutsa tuta oladi. Uniga muddat belgilenmeydi deydi. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ve sellem ala hayri halqi seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi.